Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Bu hikayemiz her bir Müslümanın yüreğinden özgeçe joyini egallaydi inşallah. Sebebi, hozirgi zamanda ko'p insanlar Allah bergan ne'matlarga noshkurchilik qilishmoqda. Va shu sababli bu hikoyamiz ko'p insonlarni qalb ko'zini ochadi degan umiddamiz. Uzoq yo'ldan kelayotgan musofir yo'l azobidan, kun issiqligidan va eng asosiysi oyoq kiyimi yo'qligidan va o'zining holidan xorlanib noliydi. Bunchalar ham nochor bo'lmasam, yo'l yurib borar ekan bir tepalikka ko'tarilayotib bir odamga ko'zi tushdi. Va ne ko'z bilan ko'rsinki, u odamning ikki oyog'i yo'q ekan. Shunday bo'lsa ham bu odam o'z holatidan nolimas edi. Shunda u musofir o'ziga o'zi, men oyoq kiyimim yo'qligidan nolisam-u, noshkur bo'lsam, bu inson esa ikki oyog'i yo'q bo'lsa ham nolimayapti deb o'ziga shukr xulosasini chiqardi. Imom Termiziy Anas ibn Malik radhiyallohu anhu dan rivoyat qiladilarki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Qaysi bir bandaga Alloh taolo yaxshilikni ravo ko'rsa, unga shu dunyoni o'zida jazo va uqubatni beradi. Yomonlikni ravo ko'rsa, gunohini qiyomatga qoldiradi." Alloh taolo bandaga g'aflatda qolmasligi uchun, Allohni zikr qilishligi uchun, gunohlarni o'chirib turishligi uchun balo va musibatlarni yuborib turadi. Alloh yaxshi ko'rgan bandalariga sinovni yuboradi. Bu sinovlarning yechimi Allohga bo'lgan muhabbatimizni oshirib, suyukli bo'lgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning yo'llarini qattiq ushlanishligimizdir. Alhamdulillahi robbil alamin.